chiroyli bo'lsanmi? Sen o'z dadamga borib aytaman. Bor ayt, dadangdan kattasi ayt. O ovozchalaringdan. Sani xotining bo'lmasa menga yo'q. Dada, meni xuskabanni o'g'li sochimdan tortdi. Nima? Jonini olaman. Yuri qani? Qani qizim? O'ssa. O'ssa. Oha! Harayim. Mana qara, o'g'lim qani so'qirib yo'qqa. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Qizimni sochidan tortibdi. Yarmini uzibdi buni. Gazini beraman cho'qirib yo'qqa. Ya, o'zing bos patirdami, o'zim gaplashaman. Qani, Menga qara, Rayim. Endi o'g'il bachangni qiz bachaga gapirasan, to'g'richi? Men o'zim u bachani urib to'pisini chiqaraman. Tushundingmi? Sizlar borib. Yo'q, dada, ursin ketmayman, mazza qilayman. Ya, men qizimni gapini yerga qoldirmayman. O'g'lingni ana shera to'p qilib urasan, biz ko'rib o'tirib kayf qilaylik. Ha, bo'lmasa gap eshit, Rayim. Men uy olib kirib, endi o'g'il bacha uy olmasin, uy olib kirib uraman. Sizlar ovozini eshitasizlar. Davay, ket. Dada, mazza qilaman-da. Xudodan topganing shu bo'lsin. Dada, bachasini yomon uribdi, ajrataylik. Ajratamiz, yur qani. Ay dada. Yana qizlari sochini tortasanmi, yettacha? Ay dada. O'zsi bachani o'ldirasan. Bilib qoldilar, dada. Iye. Bachami endi bir 5 ta udarmachi deysan. Gezdulan kapere staran paparin gulbaras. Gezdulan kapere